Akem Boltayev bo'lgan. Nechinchi yilsa? 1998 yilman. Otam ismi Boltayev Yerash. Men mana shu Xabarovskda kelib ish olib, bolalar pulni bermay yeb qo'ygan uchun mana shunda situatsiyada tushib turibman. Agarda tanish bilishlar qaram yomon narsa. Bu yerda hammamiz javob berishimiz bor. Menga o'xshab qolmanglar. Ishlatinglar, pulni beringlar. Hammani. Hammamiz ota-onamiz erkak deb tug'ilgan, erkak bo'lak, o'g'il bo'lib hammamiz. Men ham shu qo'pti yeb qo'ydim. Endi inshaalloh bundan keyin qaytaraman bu narsalarni. Umuman. Yetib bermayapti. Sizlarga bir qarab qo'ysiz. Aytdim sizlarga. Ya kamera betin ko'rmayapti. Qarab qo'yadi bu yerda. Kamera qoldi bitta kel. Follow etib qo'y bir. Bo'ldi tamam.